Azizlarim, mana esratash xalat lozim, rosa chiroyli. Buni maylabcha oldilar, размер ini 880 000 naqd to'lab oldilar. Sizlarga ham tavsiya qilaman, eng oldini kiyadilar, maylabcha yaxshi kunlaringizga kiying, ustingizda to'zsin. Yana kelavering tovarlarga, yana заказ qilib ketdilar ko'p narsa. Xudo xohlasa, olib kelib beraman Turkiyaga borganda. Yana o'zi yangi tovar oldik, hozirgi kuzgi tovarlarimizni sotyapmiz. Sizlarni kutib qolaman. Bu fasonimizdan МК, ЛК ikki dona, keyin 2XL размер lari bor. Ulguringlar, qizlar, O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beryapman. Telefon nomerim 93 547 84 78. Savdo уже Turkiya, nima deydi, Turkiyadan tovar oldik, полный kuzgi tovar, hamma yoqqa доставка chiqaryapman. Ulguringlar, qizlar, rosa chiroyli, качество zo'r.